Rooms Coworking samaradorlik, qulaylik va zamonaviylik bir joyda. Bugun sizlarga Rooms Coworkingni to'liq ko'rsatib chiqaman va nima uchun bu joy ko'pchilikni tanloviga aylanganini tushuntirib beraman. Rooms Coworking 4 qavatdan iborat bo'lib, 300 nafardan ortiq odam uchun mo'ljallangan katta va qulay makon. Bu yerda ishlash, uchrashuv o'tkazish va yangi g'oyalarning ustida ishlash uchun barcha sharoitlar mavjud. Kirish qismidayoq sizni Dolce Fredo kutib oladi. Bu yerda muzqaymoq, shirinliklar va issiq qahvadan bahramand bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Eng qulay tomoni, mehmonlaringizni shu yerda o'zida kutib olib, chiroyli mehmon qilishingiz mumkin bo'ladi. Kirish qismida resepsiyon joylashgan bo'lib, bu yerda siz barcha savollaringizga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Kutish zali esa uchrashuvdan yoki ish boshlashdan oldin dam olish uchun juda ham qulay. Rooms Coworking mijozlari uchun maxsus printer xizmati mavjud. Bu yerda siz hujjatlaringizni tez va oson chop etishingiz mumkin bo'ladi. Bu umumiy zona bo'lib, sizni bu yerda ishlashingiz, mijozlar bilan uchrashuv o'tkazishingiz yoki kitob o'qishingiz mumkin bo'ladi. Qulay o'rindiqlar va sokin atmosfera sizga ideal sharoit yaratib beradi. Bu yerda 3 nafardan 10 nafargacha mo'ljallangan turli xonalar mavjud bo'lib, jamoaviy yoki individual ishlash uchun juda ham qulay sharoitlar bor. Coworking hududida tez va cheksiz internet mavjud. Mijozlar uchun bu mutlaqo bepul. Coworking hududi yil davomida qulay haroratda bo'ladi. Qishda issiq, yozda esa salqin. Buning sababi zamonaviy chiller tizimi orqali iqlim doimiy nazorat qilinadi. Onlayn uchrashuvlar va qo'ng'iroqlar uchun bizda maxsus phone booth xonalari mavjud. Ular tovush izolyatsiyasi bilan jihozlangan. Bu esa yana bir dam olish zonasi bo'lib, qisqa tanaffus qilish uchun juda ham qulay joy. Bu open space hududi bo'lib, siz bu yerda kunlik ishlashingiz yoki doimiy ravishda o'zingizga joy band qilishingiz mumkin bo'ladi. Shuningdek, bu yerda dam olish uchun yoki kichik suhbatlar o'tkazish uchun zonalar ham mavjud. Har bir qavatimizda choy, qahva va pechenyelar uchun отдельный zonalar mavjud. Coworking hududida kiyimlaringizni ilib qo'yish va shaxsiy buyumlaringizni saqlash uchun alohida shkaflar mavjud. Muhim uchrashuvlar va kelishuvlar uchun maxsus meeting room mavjud. Xona qulay va zamonaviy bo'lib, katta ekranli TV bilan jihozlangan. Bu yerda siz prezentatsiyalar o'tkazish, muhokamalar qilish va jamoaviy yig'ilishlarni tashkil etish juda ham qulay. 1 va 3-qavatda alohida oshxona joylashgan bo'lib, shinam ovqatlanish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bu alohida dam olish xonasi bo'lib, tinch muhitda hordiq chiqarish uchun mo'ljallangan. Ishdan keyin ozgina tanaffus qilishga nima yetsa. -1-qavatdagi xonalar ham qulay loyihalashtirilgan. Xonalarda oyna mavjud bo'lib, tabiiy yorug'lik kirib turadi. Bu esa ish jarayonida ancha katta qulaylik yaratib beradi. Ikkinchi qavatda ham tamaddi qilish, suhbatlashish va eng asosiysi norasmiy uchrashuvlar uchun maxsus zona ajratilgan. Coworkingning har bir qavatida alohida toza va qulay sanuzellar mavjud bo'lib, rezidentlar uchun maksimal qulaylik yaratilgan. Bu ikkinchi majlislar zali bo'lib, ikkinchi qavatda joylashgan. O'ziga xos interyerga ega bo'lgan holatda uchrashuvlar uchun ayni muddao. Tez orada binoga zamonaviy lift o'rnatiladi. Bu esa har bitta qavatga chiqish uchun maksimal qulaylik yaratib beradi. Bu bizni 3-qavatda joylashgan 3-majlislar zalimiz bo'ladi. Qolganlardan farqi nimada? Birinchi o'rinda albatta 10 kishilik, ikkinchi o'rinda esa ko'rishingiz mumkin interyerda. Biznesingizni yangi bosqichga olib chiqing. Rooms Coworking sizni yangi va professional ofislar bilan ta'minlaydi.